Kırvuri. Rano pe. Vay. Durdan aha. Assalamu alaikum. Yaxşı mısınız? Vay assalamu alaikum. Yaxşı mısınız? Qolarsiz yaxşımı? Charchamayın. Yaxşı keldingizmi? Ha, rahmat Xudo. Keling. Yaxşı mısınız? Yaxşı yürüsüz. Rahmat. Öz yaxşı mısınız? Rahmat Xudo şükür. Şudı siz uyda qatıq uyutmoqchi edim. Tamızğım qolmapti asalım. Tamızğı gazgina qatıq bersiz deb. Hop, bering. Ha. Durdan aha. Labi. Yangilinadan yo'qmi? 5 yildan beri shuni so'raysiz. Hozircha yangilik yo'q. Lekin yangilik bo'lib qolsa, albatta birinchi bo'lib sizga aytaman, xo'p? Ilohim, tezroq yeta qoling. Ha, aytmoqchi, men aytgan doktorga bordinglarmi? Ha, bordik. Ahror akam bilan birga bordik. Sizlar soppa-sog'sizlar deb aytishdi. Kutinglar, albatta farzandli bo'lasizlar deb aytishdi. Balki farzand ko'rolmasligimizni bilib, siqilishmasin deb, bizga shu bizni xafa bo'lishmasin deb aytib qo'yishdimikin. U ayol kuchli doktor Durdona. Keyin birovni vaqtini olib aldab o'tirmaydi. Bor haqiqatni aytadi. Xudo xolisa sog'lom ekansizlar. Alloh berardan qismasa farzandli bo'larsizlar. Aytganingiz kelsin Zaynob opa. Ishqilib qaynopingiz tug'mayapsiz deb kesatqi gapla qilmayaptilarmi? Yo'g'e, opajonim unaqa emaslar. Menga juda ham mehribonlar. Shu kelinni bo'yida bo'lmayotganligi siqilmasin deb doimo menga mehribonlik qiladilar. Go'xida xijolat bo'lib ketaman. Hayronman. Shu opangiz juda ko'nimga yoqmaydi. Nimasidir borga o'xshaydi. Hozir dorixonaga kirganimda dori olayotgan ekanlar. Nima, mazalari bo'lmayaptimi? Endi odamzotni tobi qochib turadi-ku. Opajonni shu qon bosimlari oshib turadi. Eridan ajrashib kelganlardan keyin shu kasallikni ortirib o'rgan ekanlar. Ha, ularga ham qiyin. Qaytib kelganlarda Rashid 5 yashardi. Mana hozir kap ketdi yigit bo'ldi, 20 dan ham oshdi. Mayli, omon bo'lsinlar. Yolg'iz o'g'illarining rohatini ko'rsinlar. Aytganingiz kelsin. Voy Turdonaxon, tag'im o'zlarga yetib qo'ymang-a. Ko'nimga yoqmaganlar uchun aytdim-da. Voy, o'libmanmi? Voy, gap bilan o'ra bo'lib, qatiq olib chiqishingizdan chiqib qopti. Mayli, hozir chiqaman, xo'p? Mayli, xo'p. Yanda gapirgan gaplariga xafa bo'lmang, xo'pmi? Xo'p, opajon. Muhimi shu hovlida ikkovimiz ahil bo'lsak bo'lgani. Onajonim rahmatli, sizni menga tashlab ketganlar Durdonaxon. Qanday qilib men omonatga xiyonat qilishim mumkin? Oling, ichib qo'ying. Boringizga shukr, opajon. Bilmadim, siz bo'lmaganingizda hayotim nima bo'lardi. Juda ham mehribonsiz. İlohim umringiz uzoq bo'lsin. Rashidjonni baxtlarini ko'ring. Voy, birga ko'raylik deng kelinjon. Hali shu hovlilarda Rashidjonni uylantiramiz. Ketidan sizlarga ham Xudoyim farzand bersa, birgalashib katta qilib, ularni ham to'ylarini qilamiz. Opajon, shunda hozir hisobotlarimni yozib bo'lgandan keyin ovqat qovaraman, xo'p? Voy, yo'q. Siz bemalol ishlaringizni qilavering. Ovqatni o'zim pishiraman. Ha, ishdan charchab kelgansiz. Katta firmani hisobotini tayyorlash o'zi bo'ladimi? Kun bo'yi miyangizda raqamlar, hisob-kitoblar bo'lsa, ha, uyda o'tirib, bitta shu ovqatni qilmasam, nima qilib opa bo'lib o'tiribman? Qoling, mamun ichib qo'ying oxirgacha.
Kelinim Durdona-da? Aldamang. Siz bilan keliningizni qo'lini juda yaxshi bilaman. Durdon qilsa, shovlaga o'xshab qoladi. Siz qilsangiz, xuddi choyxona palovdayda, boshqacha bo'ladi. Menga esa kenayimi yumshoqqina qilgan oshlar juda ham yoqadi, tog'a. Voy, o'zimmi qaynijonim, doimo meni yonimga olasiz-a? Hali uylanganingizda o'zim chopqillab xizmat qilaman to'yingizda. Tezroq aytganingiz kelsin, kennoyoq daholisa. Ha, kennoyasining gapi yog'da yoqib ketdi-yu. Nima balo, ko'z ostingga olib qo'yganing bormi deyman? Yo'q, oyi, odamni uyantirmang. Kelinni xudo xolasa kennoyimni o'zlari topadilar. O'zlariga o'xshagan, chaqqon, chiroylisidan. Ey jiyan, kennoyning daqasi bitta dona. Meni baxtim uchun tug'ilgan. Durdonayi bir dona. Tog'asi, Rashjonni qo'rqitmang. Hali opajon bilan yurib, onasi o'pmagan qizdan topamiz. Opajon. Xudo xolasa. Kennoya. Yabi. Ko'yningni shundoq dazmonlab bering. G'ijim ko'yningni kiysam yana qizlar qaramay qo'ymasin menga. Bo'ldi, bo'ldi, yuring qaysi ko'yningiz ko'rsatib olaman. Yuring ko'rsataman. Aha, bo'ldi, yuring. Ukajon. Turdonaxon kelinman rosa qiynalib ketdi. Kecha kenyolaring kelganda bir necha marta gap bilan chaqib olishdi. Bilmadim. Meni yonimda shunchalik qilishyapti bular. Agar biz jiyaning bilan chiqib ketadigan bo'lsak uydan. Bilmadim, ahvoli nima kechar ekan. Chiqib ketsak deganingiz nimasi opa? Hovli katta bo'lsa, Rashjonni ham shu yerda uylantiramiz. Hammamiz birgalikda shu yerda yashaymiz. Ukajon. Hozir farzandlaring yo'qligi uchun shunaqa deyapsan-da. Hali bolalaring tug'ilsa, keng hovli ham torlik qilib qoladi ukajon. Bunaqa xayollarga bormang. Hali o'zimni bolam tug'ilib katta bo'lguncha ancha vaqt bor. Ungacha bir gap bo'lar. Siz yolg'izgina opamsiz. Men sizni hech qayerga qo'yib yubormayman. Umringda baraka top, ukajonim. Uchchil ukalarim ichida eng mehribonisi san chiqding. Ishonsang, akalaringnikiga borsam, yotib qolish uyoqda tursin, bir soat ham o'tirgim kelmaydi. Kelgan hamma kelinlarim ichida Durdonaga mehrim boshqacha. Ertaga kech duo etaman ukajon. Shu Durdonaga ham shirindan shakar farzandlar bersin ilohim. Aytganingiz kelsin opajon. Mayli, siqilma ukajon. Hali sizlarga atalgan farzandlarni qaymoq oldinda. İnşallah bir kuni niyatingizga yetasizlar. Shu kunni intizor bilan kutyapman opa. Qaniydi shiringina farzandimni bag'rimga bosib, quchib, qo'llaridan ushlab, erkalab hovlida aylantirib yursam. Bir kuni, o'sha kuni ham keladi, sabr qilgin aka. Faqat bolalaring ko'paygach, opangni esdan chiqara olmasang bo'lgani. Nega unaqa deysiz opa? Siz meni ham otam, ham onam, ham opamsiz. Sizni men hech qayerga qo'yib yubormayman. Ilohim.
emas. Nasıl qatı yaxşı görürəm? Keninge. İsim çıxıb getdi. Vay bu, namınçı ayın bitti qoplasam, namınçı bundan qorxub getdiniz? Nimaga qorxaman? Jinni voy. Yana savuğur bolasan. Buni keninge tayyorlagandim. Mən ham ismimi çıxarıb aldınız-da. Biləsiz-ku qatı yaxşı görürəm. Keneng hozir vitaminli narsalar ichish kerak. Shunga keneng ichsin, kuchga to'lsin deyman-da. Endi tushundim, kenengga har kuni kechqurun dam sharbat, dam qatiq, kompot ichirishingizni. Kenengni tezroq shularni ichirib, vitaminlarga to'lib, tezroq jiyanli bo'layotgan ekansiz-da. Oyi, to'lsin aytsam, men ham ulardan tezroq chaqaloqli bo'lishligini xohlayman. Ayniqsa o'g'il bola bo'lsa-da, mazza qilib o'ynatib yurardim. İsmini özüm qoyaman, oyi. Tog'am aytganlar. Voy, o'zim aqlligim. Shuning uchun keningi tayyorlab qo'ygan narsalarni yeb ichib qo'ymagan, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Bo'lmasa, buni olib borib keningi bergin. Xo'p. Yana tog'ing ichib qo'ymasin. Xo'p. Buni ichgandan keyin ozgina damini olsin, ertaga ishga boradi-ya. Xo'p. Buni yomasam oyijon men tashab kelaman, kelgunim sharbat aylab turing. Xo'p, xo'p, xo'p. Mayli, oyijon. Rashid, kirur. Kenaya, oyim atidan shu qatiqni sizga berib yubordilar, icharkansiz. Yeb, buyoqchi o'z qatiqdi. Opamja kennoying erkalatib yubordi kelin bo'lgandan beri. Dam qatiq, dam sharbat, dam kola fantalarmi? Hojon, xafa bo'lmang. Hattoki men ichaman desam ham urushib berdilar. Bu kennoyingga deb. Rahmat, opajonim sog' bo'lsinlar. Boshqa ishlar yo'qmi-kim menda? Yo, bemalol damilani o'vragansizlar. Aha, xo'p, mayli. Beqo qatiqdi. Opamni ukasi manmi, sanmi? Mazasi g'alati ekanmi? Achib qolganmi nima balo? Yo'q, balki yutilayotganda ko'proq turib qolgandir. Qani? Ichimi qo'yib qolgan. Taharroq haqiqatdan. Lekin ertalab musxonadan olib ichganimda ta'mi yaxshi edi. Durdon, opam senga shunchalik mehribona. Hali homilador bo'lsang, seni taltayib yotqizib qo'yib, uydagi hamma ishni o'zlari qilsalar kerak. Koshki edi men taltayib yotadigan kelin bo'lsam, Ahror aka. O'shanda ko'ramiz. Mayli, tezroq ko'raylik. Ilohim. Qizim, ancha ranglaring ketib qopti. Nima bo'ldi? Masin bo'lmayaptimi? Ish qilib, u yer bu yering og'rimayaptimi qizim? Yo, yaxshi moyi.
Katta turistik firmanın rahbari bo'lsa-la, qo'lidagi opasini idish yuvchi qilib ishlatib qo'yibdi degan isnod keladi ularga. Jigarini ayabdilar. Baraka topsinlar iloyim. Sen ham ish buyursalar labbay opajon deb turgan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi oyijon. O'zi nimaga bugun meni chaqirtirgandingiz? Tinchlikmidi? Sog'indingizmi meni oyijon? Ham sog'indim, ham maslahatli gap bor qizim. Maslahatli qanday gap bor oya? Kechagina sinfdoshlarim bilan uchrashganimizda ana lobara pen borlar-ku. O'sha aytib qoldi. Uni keliniga ham 3 yildan beri farzand bo'lmayotgan ekan. Keyin o'g'li ikkisini Chexiyadagi qanaqadir mashhur klinikaga davolatishga jo'natibdi. Er-xotin u yerda davolanib kelgandan keyin yaqindagina shiringina qizaloqli bo'lishibdi. Voy, rostdan oyi, qaysi klinikaligini bildingizmi? Nomini bildingizmi? Ering borishga rozi bo'lsalar, so'rab beraman dugonamdan. Menimcha, sizlarga chetga borib davolatish muammo bo'lmasa kerak. Axir Ahrorjonni o'zlarini qo'llarida-ku, turistik firmalari bo'lsa. Men ham shuni o'ylayapman-da. O'zi necha marta shu chetlarga aylantirib kelaman deganlarda hech ko'nglimga sig'masdi oyijon. Aytsam agar yo'q demaydilar. Zora nafutaysa. Chiqmagan jondan umid deyishadi-ku. Rahmat oyijon. Ko'nglimga ozgina bo'lsa ham umid chiroqlarini yoqqandek bo'ldingiz. Shunaqa xursand bo'lib ketdim. Mayli man, kuyovingiz bilan gaplashib, sizga xabarni beraman, xo'p? Mayli. Yaxshi bo'ldi. Alo. Ha, Bosit. Ahror do'stim, nega choyxonadan ketib qolding? Shundoq oshdan xabar olishga ketsam, ketib qolsam. O'tirish yuragimga sig'madi, do'stim. O'sha og'ziga kuch yetmagan javohirni gapiga jahling chiqdimi? O'zi shu paytgacha nima ishni qoyillatib qo'yibdi? Na tuzukroq ishi, na obro'si bor. Hech kim uni hurmat qilmaydi. Erkak kishi bo'lsa ham g'iybatdan tili bo'shamaydi. Bilasan, chaqirmasak ham qayerdandir xid olib yetib keladi. Do'stim, uni ishi, obro'si bo'lmasa ham farzandlari bor. Bolalari uni boyligi, tushunyapsanmi? Meni pulim, obro'yim, zo'r ishim bo'lgani bilan zo'r yodim yo'q, do'stim. Farzand bo'lmasa hech narsa tatimas ekan. Siqilma. Necha yillar farzand kutib niyatiga yetganlar bor, do'stim. Umidingni uzma, Xudo xolasa niyatingga albatta yetasan. Ahmoq javohirga gapga quloq solma. U seni ko'ra olmaydi. Gazni bosganda choyxonaga qayt, o'rtoq. Rahmat. Rahmat, o'rtoq. Lekin hozir tatmayapti. Gaplashamiz, xo'p? Mayli. Voy, Durdona, shu chet elga borishingiz shartmi? Shu yerda ham yaxshi doktorlarga ko'rindinglar-ku. Ozgina sabr qilinglar, bir yaxshi natija bo'lib qolar. Borib kelaylik opajon, zora umidlarimiz ushalib yangilik bo'lib qolsa. Bilmadim. Ukajonim nimadir ekan bu gapga. Voy, kim kecha? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Keldim. Nima edi? Voy, ukajon, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yana o'sha ulfatlaring asabingga tegdimi? Charchadim, opa, charchadim. Hamma menga achinib, yoki ustimdan kulib qarashidan charchadim. Aybim nima meni, opa? Voy, ukajonim, nimaga kelin bechorani ezasan, a? Unda nima ayb? U tug'ishni xohlamayotgan bo'lsa ekan, boshqa gap, ukajon. Onasidan eshitib kelibdi. Chet elda bir klinika bor ekan.
Uşetke borup davalansak deb gapirib turdi. Opa, mana men degan shifokorlarga bordik. Qani natija? Ha, men ham xudo beraman desa g'oyibdan yetkazadi dedim. Chetilda nima bor dedim. Keliniz gapiraveradi-da valdira. Bo'pti opa. Men yotdim. Rosa asablarim charchandi. Ha, mayli bora qol. Çetilge bararmış. Durdan. Hapı umagin. Boya anam açıq üstüde senge qattıq gapırıp yubardım. Qoy endi. Esizde ama. Bir şifokor etkendi. Eğer ajrashib ketsanglar. Başka turmuş qursanglar. Farzandli bo'lasizlar deb. Men roziman. Boshqasiga uylanishingizga roziman. Balki qonimiz to'g'ri kelmayotgandir. Degandi. Men roziman Ahror aka. Indamay hamma aybni o'zimni bo'ynimga olaman. O'z uyimga ketaman. Siz boshqasiga uylaning. Niyatingizga yetib, baxtli bo'ling. Durdon, menga qara. Sani uyim shu yerda. Hech qayerga ketmaysan. To o'lim bizni ajratmaguncha sen tavbat menikisan. Mayli. Farzandsizlikka chidarman. Lekin sensiz yashashga chida olmayman. Lekin men farzandsiz yashashga chida olmayapman. Nima desen tayyorman. Lekin meni tashlab ketmagin jonim. Bitta umidim qoldi. Chexiyadagi klinikaga borib davolanamiz. Agar shunday ham natija chiqmasa ajrashamiz. Men senga bu gapni boshqa gapirma deyapman. Eshityapsanmi? Gapirma bu haqda. Xo'p. Xo'p, boramiz. Ammo qanday natija bo'lishidan qat'i nazar, seni hech qayerga qo'yib yubormayman. Rostdan boramizmi? Olib borasiz. Birga boramiz. Boramiz. Chexiya ekan-ku. Sen bilan dunyoning narigi chekkasiga ham borishga tayyorman. Rahmat. Sabringiz uchun. Assalomu alaykum, Ranapa. Oy, yaxshimisiz Zaynabxon? Ha, rahmat, ha. To'rvasini yo'qotgan devonadek yerga qarab kelyapsiz. Keliningiz bilan kez chet elga ketgandan keyin zerkib qoldingizmi deyman? Voy, nimaga unaqa deysiz? Rashid jonim bor-u. Ish qilib, bechoralarni umidlar ushalib, yaxshi natijalar bilan kelsin-da. Ha, aytganingiz kelsin. Keliningiz Durdona juda yaxshi kelindi. Baraka topsin. Shu deyman, kimdir ularning baxtini ko'ra olmay, issiq sovuq qolatdimikin deyman de, opa. Qo'ysiz-chi? Bunaqa shirk narsalarga ishonib nima qilasiz? Gunoh kelyapti-ba? Bo'lmasa, sog'lom bo'lishsa, sababi nima ekan deyman de. Menga qarang, namuncha surishtirasiz, ha? Nima avlodingizda tergovchi-bergovchi o'tmaganmi ish qilib? Men qayoqdan bilaman? Nasib qilgan bo'lsa tug'adi bola. Nasib qilmagan bo'lsa tug'maydi. Tövbe kıldım iyi. Bir oğlan ne işi var iken bir oğlanı? Koyunun siz var tabi canısı. Sen de bir gap var. Bir çare koyunu açık durduğunu bu ise apı canım tıllet bürüp diye. Hala tıllı apı canısını nasıl çıkıp olması? Gürgeydi. Gapım yok mu? Cahil kılıp burulup git kendine karayım bunu. Alo, voy,
Kızım sen misin? Vay. Yakşı mısın? Oycan, suyunçu berin. Ben homilador ekanman. Endi broyli bo'pti. Vay, rostdanmi bolam? İloyim umri bilan bersin iloyim. Vay, juda ham xursand bo'lib ketdim. Tortgan azoblaring rohat bo'lsin iloyim. Rahmat, yetkazgisin. Kuchli muolajalar oldinglarmi? Qanday bo'ldi? Yo'q, oddiy davolashdi. Analizlar olishdi. Keyin javobiga qarab qonimni yuvishdi va bor yo'q 2-3 ta dorilar ichdim. Mani boshqa narsa hayron qoldiryapti, oyijon. Nima ekan, qizim? Chet elda bizni tekshirgan ayol jahli chiqib, homilador bo'laman deysan-u, lekin bechora eringni aldab homiladorlikdan saqlanadigan dori ichib yurganing nimasi desa bo'ladimi? Qotib qopman. Nima? Qanaqa dori ichganding? Ma, ahmoq emasman, qo'yi. Hech qanaqa dori ichmaganman. Lekin vrach opani aytishi bo'yicha, men shunaqa tabletka ichgan ekanman. Ahror akam ikkimiz hayron bo'lib qoldik. Balki nimadir vitaminlar ichayotgan bo'lsang, o'shalarni orasida balki shunaqa xususiyatli dori bormikan, bolam? Opajonni bergan vitaminli sok sharbatlari, quvvat bo'lsin deb har kuni berilgan qatiqlardan boshqa narsa ichmayman, oyi. Menimcha, meni ko'ra olmaydigan ovsinlarim uyimizdagi tuzgami, yog'gami, nimagadir shunaqa tabletka solib ketishganmikin deb o'ylayman. Balki shunaqadir. Mayli oyijon, hali opajonga ham qo'ng'iroq qilishim kerak. Ular ham eshitsalar rosa xursand bo'lsalar kerak. Mayli bolam, o'zingni asra. Xo'p. Kim bo'lishi mumkin? Nahotki. Qizim har kuni maqtaydigan. Voy, rostdan-a, Durdonaxon? Tabriklayman. Umri bilan bergan bo'lsin. Voy, eshitib juda ham xursand bo'ldim. A, bir oylik bo'ptimi? A, qizmikan, o'g'ilmikan? Ha, hali ko'rinmadi deng. Mayli, kim bo'lsa ham eson-omon tug'ilsin. Ha, bo'ldi endi, uyga qayta qolinglar endi. Sizlarsiz, uylarimiz huvillab qoldi. Nima? Ahror bola tug'ilguncha qolamiz degandek qilyapti deysizmi? Qani darrov telefonni ukamga beringchi. Alo, ukajon, chin dildan tabriklayman. Umri bilan bergan bo'lsang ilohim. Yo, unaqa qilmanglar. Aman sizlarni sog'inib, ichki bo'lib qolaman-u. Yo'q, darrov ortga qaytinglar. Qo'rqma, men o'zim ovsinlaridan himoya qilaman. Yo, xavotir olmagin ukajonim. Men o'zim himoya qilaman. Ularni uyga yaqinlashtirmayman. Xo'p, jonim ukam, qayta qolinglar. Nega bunday bo'ladi? Nimaga? Endi mani o'g'limi taqdiri nima bo'ladi? Ukamni o'zini farzandi tug'ilsa, bu otamni hovli joylariga ega chiqadi-ku. Nahotki, Rashid jonim, boshpanasiz qolsa. Bolasi tug'ilgach, Ahrorning mehri ham bolasiga o'tib ketadi-ku. Bekor qildim. Bekor shu Chexiyasiga jo'natdim. Jo'natmasam bo'lar ekan. Vo
Oy, ben bunge çidamıyım ben. Ozu şu bir amallab yönetmesem bularken, vay ahmak. Nimalar qilib qo'ydim-a? Nimaga Durdonani homilador bo'lishiga yo'l qo'ydim? Shuncha bergan tabletka dorilarim allaqachon uni pishtinib kuydirib yuborish kerak edi-ku. Endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi? Voy bo'lgur bolasi tug'ilsa bizning holimiz nima kechar ekan? Bunga qandoqchi deyman endi, qandoqchi deyman. Ey xudo. Rashid, nima? Men yetsam quruq qolganda shumshayib o'tiribsan? Kayfiyating ko'tarsang-chi? Yaqinda hammamiz orzu qilgan kinto jiyaning tug'iladi. Yo'q, tog'a, hammasi joyida. Unday bo'lsa yaxshi. Xavotir olmang, men sizga kerakligi zo'r qiz topib qo'yaman. Ranoxon, baraka toping. Shuncha yillardan beri qizimni har xil gap-so'zlardan asrab keldingiz. Unga mehribonchilik qildingiz. Ba'zi qaynopalarga o'xshab, tug'maysan deb haydamasdan sabr bilan bu qutlug' kunni kelishini kutdingiz. Voy, Xudo xola, qiziqsiz-a? Nimaga rahmat deysiz? A bu eng sevimli ukajonimni sevimli rafiqasi bo'lsa, kamiga chaqqon, tili shirin, pazanda bo'lsa, nega men uni himoya qilmas ekanman? Kattalar gapni to'g'ri gapiringlar. Bandani banda emas, yaratgangina himoya qiladi. Har narsa uning qo'lida. Uning qudratli kuchi oldida yovuz niyatlilarning harakati hech narsa emas. Gapingiz to'g'ri, Rashidjon. O'ylab o'yimga yeta olmayman. Kim qizimga yomonlik qildi degani? Ilohim, kim nima niyatda qizimga yomonlik qilgan bo'lsa, Allohim o'zi jazosini bersin. Soppa-sop qizimni necha yil tug'masligi uchun yovuz niyatli qilgan hech qachon beshik quchmasin iloyim. Kelinglar, shu xursandchilik kunda yomon gaplarni gapirmaylik. Xudo xolasa bu yog'iga hammasi yaxshi bo'ladi. Baribir ko'nglim sal xavotirda. Agar yo'q demasanglar, dadasi iltimos qilgandilar. Qizim bolasini eson-omon qutulib olguncha biznikida yashab tursa, nima deysizlar? Voy, bu nima deganingiz? Turdonani o'zim bundan buyog'iga ko'z qorachig'im deyasiriman. Xavotir olmang. Oyjon, bo'ldi, xavotir olmang. Kimligini bilgandikmiz. Ular kelishsa ehtiyotimni qilib yuraman. Opajon yonimdalar. Lekin oilamni tashlab sizniki ketolmayman, oyjon. Endi menga ruxsat. Sizlarni sog'-salomat ko'rdim. Voy, a bugun yotib qoling, Xudo xola. Dadam xuddi Ahror akamga o'xshaydilar. Oyimni biror marta biror joyda yotib qolganlarini ko'rmaganman. Ay qizim. Opajon, ko'rmay qopman. Nimaga meni chaqirmadingiz? Ha, o'zim artib qo'yardim. Shartmidi shu ahvolingizda oyni artib? Voy, opajon, hali 1.5 oylikmiz. Hali kattaroq bo'lib olaylik. Shundoq ham hamma ishlar o'zingizga qoladi, opajon. Bo'pti, tez-tez arting oynani. Men stulcham ushlab turaman. Xo'p, xo'p. Hozir ozgina qoldi, opajon. Hmm.
Bo'ldi, opajon. Bo'ldi. Tushing, ehtiyot bo'ling. Kichkintoyimizni, avlodimizni, davomchisini ehtiyot qiling. Yana o'sinlar kelganda qo'lidan narsa yeb yurmang-a. Ani kuni kelishganda ham olib kelgan narsalarni yemadim. O'zingizdan so'rab axlatga tashab yubordim. Ha, esladim. O'zingizni asraganingiz yaxshi, to'g'ri qilasiz. Sizchi, hozir yotib damingizni oling. Kechki ovqatni o'zim qilaman. Voy, opajon, jaytaltayib yotsam bo'lmas, men sizga qarashib yoraman. Yo'q, yo'q, yo'q. Bugun o'zim qo'l bola qilib osh tayyorlab beraman. Qatiqlar bilan mazza qilib yeb olamiz, xo'pmi? İşte ham ochib yubordingiz, opajon. Hammasi uchun sizga rahmat, opajon. Yaxshi ham baxtimizga siz bor ekansiz. A sizlardan boshqa kimim bor mana? Qani, endi qo'llarni yuvib marsh xonaga. Xo'p bo'ladi, opajon. Bo'pti. Nima qilsam ekan? Onamni fosh qilsam, opa uka yuz ko'rmas bo'lib ketadi. Indamasam, yana kelayimga ziyon yetadi. Bolasidan ajramadi. Onamni yomonlik qilayotganlarga ishonch hosil qilishim kerak. Balki bu ko'rayotganlarim oddiy narsalardir. Meni xayolimda shunday qo'rquv bo'lib qolganmikan? Nima bo'lsa ham buni tayyib yetishim kerak. Bugun nima ovqat, opa? Voy, oshdi. O'. Marhamat, olinglar. Bugun keliningiz uchun o'zingiz bir qo'y yo qo'y go'shtidan qilib, ha? Qo'l bola qilib oshibsiz-da, qani? Jiyan ol. Olinglar. Marhamat. O qatiqlar bilan, bu bodringlar bilan, ha? Qani marhamat. Bismillah rohmani rohim. Keray, uzr, sochini olmoq chidim. Qo'yray, Rashjon, o'z vaqti bo'ladi. Yo'q, yo'q, o'zim olmayman. Sochim bilan tegib ekanda, uzr, uzr, keray. Keray, siz men o'zimnikini icha qoling, mana men qo'limni ham yuvib kelaman. Yo, ichavering, ichavering, men qo'limni ham yuvib kela qolaman. Keray, o'zim. Yo, men qo'limni yuvib kelaman. Mehmon kelyapti shekilli. Olinglar, mana. Ha, olinglar. Olinglar, marhamat. Opa, boshlang. Yedirib qo'ying. Oyijon, men buni laboratoriyada tekshirtiraman. Agar gumonlarim tasdiqlansa, men sizni hech qachon kechirmayman. Endi nima bo'ladi? Ona, shunchalikka borasizmi? Qo'limda tahlil qog'ozi turibdi. Qatiqqa bola tushiradigan dori qo'shilgani aniq bo'ldi. Nega unday qildingiz, ona? Nega men uchun shu joy uchun katta gunohni bo'yningizga oldingiz? Undan ko'ra uysiz, boshpanasiz ko'chada kapa tikib yashaganim yaxshi emasmidi? Nima qilaman? Qanday qilsam kelinoyimni onamdan qutqaraman?
bir yo'li bor. Ha, opa mamını qarang. Ko'ringda ketma-ket. Oho. Juda chiroyli shahar ekan, Chexiyam. Hayrat. Turing. Narsalaringizni yig'ishtiring. Bu qo'lidan ketamiz. Men ijaraga uy topdim. Rashid, men tushunmayapman. Opa bu nima deyapti? Rashjon, tinchlikmi? Nimaga bunaqa qarorga keldingiz? Sizlarni tinchligingiz uchun shu qarorga keldim. Shunday qilmasak bo'lmaydi, tog'a. Shuncha yil bizani yedirib ichirdingiz, boqdingiz, o'qitdingiz. Otamdan ham aloq qildingiz, tog'a. Mendan rozi bo'ling, tog'ajon. Rashid, men hech narsaga tushunmayapman. Nima deyapti opa bu? Bilmadim, ukajon. Lekin men ota xolimdan ketish niyatim yo'q. Ketasiz, oyi. Ketasiz, men bilan ketasiz. Bu uyda bir daqiqa qolishga sizga haqqingiz yo'q. Nima geldiğini o'zingiz juda yaxshi bilib turibsiz. Agar mendan ajrab qolishni istamasangiz, hoziroq men bilan ketasiz. Bola. Qilyapsan. To'g'ing, yo'qki kerak bir narsa dedimi? Nima bu? Oyi, men qotilning o'g'li degan tamg'a bilan bu uyda yashashni xohlamayman men. Keyin yaxshilab eshitib oling. To'siz tirik ekansiz. Men hech qachon uylanmayman. Ukasiga shuncha yovuzlik qilgan ona qana qilib kelinga o'z bolasini berib qo'yadi? Lekin onamsiz, sizni tashab keta olmayman. Ammo sizda ayolning bolasi ekanligimdan qattiq afsuslanaman. Shoshma. Men badbaxt onangni kechir bo'lam.